Hammaga salomlar bo'lsin. Tabiat qaranglar, tabiatni. Qanaqangi tabiat. Chiroyli tabiat. Havo bulut bo'lib turibdi. Hisob qo'ymaganda hammasi joyida. Endi buyog'ini qaranglar. Endi buyog'i nima bo'lib ketdi buyog'i? Mana qaranglar. Nima bu? Nimasan san deydi-ku. Mana. Baliq dodasi. Hammasiz katta ekan. Ona kattasi. Ona. Mana. Mana baliqlar. Bu yerda odamlar non tashiyapti-da. Biz non olib kelmabmiz-da. Non olish esimizdan chiqib ketibdi. Tomosha qiladigan joy faqat. Ha, boboylar non beryapti. Kattaligi. O'zi yomon katta ekan. Tomosha qiladigan maza joy. Baliqlar. G'ozlar yoqqa, bu yoqqa yuryapti odamlarga qarab. Mazza.